Do'stlar, tuyaqush boqishdagi eng asosiy afzallikni men sizlarga aytib o'tay. Mana shu tuyaqushlar 20 nechta dedingiz? 21 mana. 21 ta tuyaqush bor mana shu yerda boqilyapti. Bittasini ovozi chiqmaydi. Shovqin umuman yo'q. Ora-orada juda kam u. Sherga o'xshab bitta sayrab qo'yadi. Ora-orada u umuman deyarli eshitsangiz ham xursand bo'lib ketsangiz kerak, tuyaqushim sayradi deb. Bu tuyaqushlarni bog'chasi bir oylik bo'lguncha shayda yuradi, inkubatordan chiqqandan keyin xuddi mana shunaqa sharoitda saqlanadi. Bu aytaylik 4 ta makon, 2 ta xo'rozingiz bo'lsa, 1 yilda siz 135 ta, 120 ta cho'choq olishingiz mumkin. Endi uni sotib pulini hisoblashingiz mumkin. 2 milliondan bo'ladigan bo'lsa 135 tasi, 100 ta deng, mayli siz. Bir oyda 5 kilodan 10 kilogacha semirmoqchi bo'lgan insonlar uchun hamda soch soqol o'sishda muammo bo'layotgan insonlar uchun o'z mahsulotlarimizni taklif qilamiz. Marhamat, ushbu ekraningizdagi raqamga qo'ng'iroq qilib, buyurtma berishingiz mumkin. O'sha qishloqdagilarga aytganda, shunaqa gap Yevropada chiqib ketgan. O'shanga ko'p multfilmlarda shunaqa joyi bor. Aslida. Yana bitta ichib bering. Qanaqa suv ichadi deb so'ragan ko'pda, iltimos. Moskva, Sankt-Peterburg, Toshkent yo'nalishi bo'yicha avtobus, sprinter hamda yengil mashinalar qatnamoqda do'stlar. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu nomerlarga qo'ng'iroq qilinglar. Lochinbek hamda Imonaning telefon nomeri, telefon qilib, reyslar narxini, vaqtini bilib olishlaringiz mumkin. Marhamat, kimga kerak bo'lsa, telefon qilsangiz mumkin. Hammaga salom, sizlar bilan Darholdar YouTube'dagi Eldar Radio Us kanali. Do'stlar, bugun sizlar bilan mana bunday ajoyib jonzotlar, tuyaqushlar haqida gaplashamiz. Tuyaqushni boqish usullari, uni yashash sharoiti, cho'chalari haqida, cho'chalarni ham o'zimizda ochirishyapti ekan. Biz hozir Namangan viloyati Chust shahridamiz. Chust shahridagi akalar chaqirishdi. Bu yerda cho'chalarni olib boqishingiz mumkin. O'zimizda ochirilgan sog'lom, baquvvat cho'chalar bor. Mash kimga kerak bo'lsa, shu ekranda bo'ladi nomer. Agar ekranda bo'lmasa, bu tarafdagi uch burchakni bossalaring, tagidan nomerlari chiqib keladi. Xullas, bular haqida bugun sizlarga to'liq ma'lumot berib o'tamiz. Ularni boqish, aytib o'tganimdek, yashash sharoiti, ishlash mana shu joyda. Hozir 24 ta 150 kilogacha chiqadi ashlar. 150 kilodan ham oshiq tuyaqushlar bor bu yerda. Bularda ko'pchilik piramida devordi-ku. Piramida ekan, odamlardan pulab-pulab turib, oxiri yo'q bo'lib qoldi. Hozir qanday qilib bundan foyda olish haqida gaplashib, sizlarga tushuntirib beramiz. Hisob-kitobini to'liq qilib beramiz. Albatta, like tugmasini bosinglar, kanalda mehmonlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Xullas, bu tuyaqushlar asosan Afrika issiq mamlakatlarida yashaydi. Bizni sharoitga bular juda yoqib qopti, chunki bizda issiq 40 gradusgacha bo'ladigan bo'lsa, bularga u 40 gradus hech bo'la olmas. Salqinda yurganda yuraveradi quyosh paytida ham. Qishda 20-25 gradus sovuqda ham bemalol bular yashayveradi. Bizda unaqa gradus hali bo'lmagan. Sovug'imiz, qishimiz uncha sovuq kelmaydi. O'shaning uchun bular bizga juda iqlimga moslashuvchan, immuniteti baquvvat. Hali ko'pchilik molob boqadi, boshqa narsa qiladi. Bu yangi ish bo'lganligi uchun buni foydasini ko'pchilik tushunmayapti. Sizlarga hozir qo'limizdan kelgancha hisob kitobini qilib tushuntirib beramiz. Aytaylik, bitta cho'chachasini olib, 2 millionga olib, uni 1 yil boqsangiz, yana 2 million rasxod ketadi. 4 million bo'ladi. Uni sotsangiz, zarar ko'rmaysiz, ozgina foyda bilan chiqishingiz mumkin. 1 yilda zarar ko'rganingiz yo'q, foyda bilan chiqdingiz. Lekin shuni 2-3 yil boqsangiz, bular cho'cha nasl berishni boshlaydi. Bularni naslidan, asosiy foydani naslidan olasiz. Demak, aytaylik, 4 ta makon, 2 ta xo'rozingiz bo'lsa, 1 yilda siz 135 ta, 120 ta cho'cha olishingiz mumkin. Endi uni sotib pulini hisoblashingiz mumkin. 2 milliondan bo'ladigan bo'lsa, 135 tasi, 100 ta deng, mayli siz. Qancha bo'lishini faqat har bitta ishda, har bitta biznesda ozgina kutish va mehnat bo'lgani kabi, bularda ham xuddi shunday. 2 yil, 3 yilda bular naslga kirib, nasl berishni boshlaydi. O'shandan keyin siz haqiqiy foydaga kirasiz. Bularga kak stanok apparatga qarashimiz mumkin. Xuddi shunday. Suvlarni ichyapti buni. Tishi yo'q, tili yo'q buni. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Jana hujum qiladigan maslahat, qiziquvchan, juda qiziquvchan ekan. Nima yangi narsa ko'rsa, albatta unga qarab
bir tishlab ko'rar ekan. Cho'qib ko'rar ekan. Tishi yo'q, tishlab ko'radi deganimga. Ya'ni tishi bor ekan-u, demaylar. Xullas shunaqa yemlari, maxsus yemlari bor. Bularni ham ashakalar orqali olishingiz mumkin. Telefon nomerlari esa opisaniyada qoldiramiz. Bu tuya qushlarining bog'chasi. Bir oylik bo'lguncha shayda yuradi. Inkubatordan chiqqandan keyin xuddi mayinaqa sharoitda saqlanadi. Bu mana bu yashiklar haqida, boqish haqidagi juda ko'pchilik bilmaydi, tushuncha yo'q. Shular haqida ozgina ma'lumot berib yuborasizmi? Nechiga necha? Acha bu manej deyiladi. Manej. 120 ga 4 metr. 120 ga 4 metr. 120 ga 4 metr, yerdan 40 sm baland. Aha. Past sovuq bo'ladi-ku. Qishki kunlarda qiyin bo'ladi-da, o'shaning uchun sal baroq qilgan bo'lsa, xonani issiq joyda tursin deb. Mana e'tibor bergansiz, teshiklari bor. Setka. Setka. Pastda bu axlat chiqarganda zaharli gaz gazda endi bu yer. O'sha zahardan nafas olmasin, havo tozalab tursin deb shunaqa qilib qo'yganmiz. Shunday. Xo'p, mana bu yemlari, oxiri aka mana. Yemi jo'jalarni yemi Qizrishton Stras Farmdan olamiz. Qizrishtonda Stras Farm qo'shma korxonasi bor, juda ham katta firma. Qizrishtonda Stras Farm. Stras Farm. Stras Farm. Qo'shma korxonasi Buyuk Britaniya O'zbekiston qo'shma korxonasi juda ham katta. O'zbekistonda birinchilardan bo'lib shu biznes yo'lga qo'yishgan, shu sohani jonkuyarlardan-da ular endi. Biz ustozlarimiz bizga o'rgatishayotgan, mana shu ishlarni boshlashimizga ancha turtki bo'lgan akalarimiz o'sha yerda ishlashadi. Ushlardan yem olamiz, balanslangan. Shu jo'jalarni sog'lom katta bo'lishiga shu endi buni sog'lom katta bo'lishiga garovi yemimi? Yemi. Shu yemni o'sha yerda olamiz. Faqat hamma narsasi bor. Ha. Hamma narsasi bor. Endi hamma narsasi nimaydi? Asosan beda, makka, bug'doy, soya. O'zimizda bor narsalar, masalan, bu chetdan kelib o'sha qiladigan narsalar emas. Tushunyapman. O'zbekistonda hamma narsa bor. Suv idishi, bu tovuqlarga ham shunda suv idish bo'ladi. Qara kichkina tumshuq sig'adi buni orasiga. Mana bu. Biz tashqariga olib chiqa olmaymiz-da quyoshga. Hozir imkoniyatimiz yo'q. Xudo xolasa kelasi yilgi firmamiz qurilsa, tashqarida turaveradi. Ichkariga kiradigan sharoit qilamiz. Tashqariga chiqish imkoniyati bo'lishi uchun shu lampochkadan foydalanamiz. Bu quyosh nurida endi bular uchun vitamin D. Shuning uchun. Mana sharoitida issiqda bir xil anaqa temperaturada ushlab turish uchun hozirgi endi quyosh bo'lmaydi, lekin mana shu infraqizil nurdan foydalansa bo'ladi. Mana zontik. Mana bu rosa issiq lampochkada rosa issiq kuchli bo'lganda past bo'lib yurish uchun zontik qo'yib qo'yganmiz. Tarqab ketmasligi uchun. Shunaqa. Mana aka mana shu joyda mana shu. Tagi hammasi toza, hozir ko'rib turibsiz. Toza, brezent solib qo'yilgan. Brezent-a? Bu esa bu asl brezent emas, bu es. Bozorda sotishadi, ha. Bu solib qo'yganmiz, toza. Yaxshi sharoitda shamollatmasdan chiroyli katta qilib egasini qo'liga topshirishda niyatimiz. Olgan odam ham o'ldirmasdan chiroyli boqsin. Bu bir oy betib turgandan keyin o'lmaydi. O'limdan o'tadi-da o'zi. O'limdan o'tadi. Yaxshi. Tirik jon endi bilib bo'lmaydi, lekin bizdan hali olganlar o'ldirib qo'ydik deb yig'lab kelishgan joyi yo'q. Yo'q. Bu chidamli, issiq sovuqqa chidamli. Asli tuyaqush o'lmaydi, agar to'g'ri boqilsa. Tuyaqush emas, hech qaysi hayvon o'zidan o'zi o'lib qolmaydi. Odam zotni qo'lida-da bu narsa. To'g'ri qarasam, noto'g'ri qarasam, o'ldirish ham, buni olib qolish ham boquvchining o'ziga bog'liq. Shunday. Tagini tozalashni bitta sirini aytib qo'ysam, mana shu bo'z juda ham arzon bozorda. Arzon narsa-da endi bu oddiy nimaku. 4 qavat solib qo'yaman bundan. Jo'jalarni bitta qo'yishdan oldim. Aha, 4 qavat. Dezinfeksiya qilib, yangi partiya jo'jalarni qo'yishdan 4 qavat solib qo'yaman. Bir hafta yuradi bular, axlat bo'lib ketadi. Buni olib yuvib yana boshqatdan qo'yguncha vaqt ketadi. O'shunaqa qilmaslik uchun bir qavatini olib tashlaymiz. Bo'ldi. Tagida yana tozasi turaveradi. Tozasi. Jo'jalar ham stressga tushmaydi. Hech narsa bilmaganda yuraveradi. Yana 3 qavat bor tagida zapasi. U tugaguncha jo'jalar o'zi tashqariga chiqib ketadi. Musiqa qo'yib qo'yamiz. Musiqa eshitib. Musiqa eshitadi. Sal shovqin suronga moslashtirdi. Tushunyapti. Umuman eshitadi bular. Ba'zi narsalar ham bor ekan. Ventilyatsiyamiz bor. Ha, sovutish tizimi bor. Bu toza havo olib kiradi. Mana pastda. Mana bu joyda qarasangiz, mana bu sovuq havo, gazli havo pastda bo'ladi. O'sha pastda tortib ketadi. Bunaqadan to'rtta bor.
kurgan o'rnatib, tashqariga olib chiqishdi. Oxirlarini qatta olamiz deyshadi. Aka, mana mana shu ko'rib turgan qizilingiz, santexnika do'konlarida sotiladigan 150 liralik truba oddiy. O'rtasidan bo'lingan. O'rtasidan bo'lsa, u tarafga ham qarasiz, bitta turibdi. Ikkita chiqadi. A bu tutsa jo'jani boqaveradi shu bilan. 50 ming so'm tushadi mana shu. Bir umr xizmat qiladi. 9 ming so'mga mashina kraskasini oldik, balonchikdan sepa degan. Qip qizil bo'ldi. Qizillik bo'lsa bular yugurib kelaveradi oxirida. Ha, rang ajratadi demak. Ha, rang ajratadi, bular taltonlik emas. Suv ko'p berilmaydi aka boquvchilarga. Yangi jo'jalar boqayotganlarga ertalab kechqurun bir xil vaqt qilib olib o'zlariga, masalan 9 dan 9:30 gacha yoki 4 dan 4:30 gacha, abitdan keyin 4 dan 4:30 gacha joy qilib olishsa, vaqt qilib olib, suv yarim soat oldiga qo'yishsa, ichsa ichdi, ichmasa ertaga ham ichaveradi. Ichaveradi. Aslida suvchilikka yaxshi deydi. Bir tuxumdan chiqqandan keyin Afrikada yovvoyi sharoitda toki onasi bilan birinchi suvni topib ichguncha 1 oy vaqt ketadi. Bular o'shandan o'zini yaxshi his qiladi. 1 oygacha yuraveradi. Yuraveradi. O'shan shu suv kam berish kerak demoqchiman, instinkt bo'ldi. Ularning instinkti suvni ko'rib qolsa ichaveradi-da. Ya suv kelib qoldi, ichaveraylik deydi-da, ovqat yemay qo'yadi. Ko'p o'lim holati ham shunda. Tushunarli. Ruslar qo'llarni ko'rib tursizlar, yalang'oq yuribsiz, oyoq kiyimda kirmaydi. Yalang'oq yo'q. Bitta gilami bordi, yechib qo'y, yana qo'yib qo'yish. Ha, toza bo'lsin. Maxsus oziqa bu. Lekin buni yemini o'zining sekreti bor-a? Hozircha sekret, keyinchalik. Keyinchalik o'zi. Ha, bemor aytilaveradi. Yotdi endi hozir. Ikkalasi ham erkagi chiroyligini ularni. Voy. Na podenga qormasa bo'ldi endi kameraga bura. Cho'qoradi. Cho'qoradi. Juda anaqa qiziquvchanda. Qiziquvchan. Tatib ko'radi. Va shu qoralar nech kilo chiqadi hozir? Avlo Brazilik kilo. Brazilik kilo. Bular 6 yoshlar. Bular 6 yosh, yosh. 1 yil 1 yoshga kiradimi bularda ham? 70 yil yashaydi. 70 yil? U bobomdan qolgan tuyoq qushib yurar ekan. Nima azob bo'lsa? Juda zo'r narsa. Do'stlar, tuyaqush boqishdagi eng asosiy afzallikni men sizlarga aytib o'tay. Mana shu tuyaqushlar 20 nechta dedingiz? 21 ta. 21 ta tuyaqush bor mana shu yerda boqilyapti. Bittasini ovozi chiqmaydi. Shovqin umuman yo'q. Ora-orada juda kam u. Sherga o'xshab bitta sayrab qo'yadi. Ora-orada u umuman deyarsiz, eshitsangiz ham xursand bo'lib ketsangiz kerak, tuyaqushim sayradi deb. Xullas mana shu mahalla, mana shu yerda mahalla, aholi yashash joyi. Bro, bilmasangiz ham xullas yuzda tuyaqush boqsangiz, na hidi bor, tagi qup quruq, ko'rib turibsizlar, qup quruqda turibdi. Na buni shovqini bor. Xullas juda beozor, ajoyib jonzot ekan, menga yoqib qoldi bular. Bitta olib ketmoqchi edim, to'g'risi pulim yetmasa kerak bularga.